Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari. Sevimli futbol kanalidan o'zbek futboliga oid eng so'nggi yangiliklar. Videoga like bosishni unutmang. Bundan tashqari eng so'nggi yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishingiz mumkin. Moldovaning Sherif klubi hujumchisi Jasur Yaxshiboyev 10-noyabr kuni Srechko Katanes murabbiyligida milliy terma jamoa mashg'ulotlarida ishtirok etdi. Bugun 11-noyabr kuni ertalab milliy jamoa ixtiyorini tark etdi. Jasurbek Yaxshiboyev milliy jamoa mashg'ulotlariga kelib qo'shilgan edi. U yig'inga eski jarohati bilan kelgan va o'zini noqulay his qilgan. Tekshiruvlar natijasiga ko'ra uning Gruziyaga qarshi uchrashuvni o'tkazib yuborishi ma'lum bo'ldi deyiladi. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi xabarida. Ayni paytda Tojikistonning Istiqlol klubini ukrainalik murabbiy Vitaliy Levchenko boshqarib bormoqda. So'nggi ma'lumotlarga qaraganda ushbu mutaxassisga O'zbekiston Superligasi klublaridan qiziqish bor. Agar muzokaralar muvaffaqiyatli tugasa, yangi mavsumda Levchenko yurtimizda faoliyat olib boradi. Bundan tashqari Vitaliy Levchenko Usmon Toshevdan keyin bo'sh qolayotgan Tojikiston terma jamoasi bosh murabbiyi bo'lish uchun ham nomzodlardan biri hisoblanadi. Eslatib o'tamiz, Istiqlol ushbu murabbiy qo'l ostida bu yilgi Osiyo Chempionlar Ligasi guruh bosqichida Al-Hilol, Shabab Al-Ahli va AGMK klublarini ortda qoldirib, guruhda birinchi o'rinni egallagan edi. Nimchorak finalda Tojikiston chempioni Eronning Persepolis klubiga imkoniyatni boy bergan. Surxon jamoasi ayni paytda Superligada qolish uchun harakat qilayotgandan xabaringiz bor. Umuman olganda Termiz klubi so'nggi 2 mavsumni outsiderlar zonasi atrofida o'tkazdi. Bizda esa termizlik muxlislar uchun ajoyib xushxabar bor. Surxon o'ziga yangi va baquvvat homiy topdi. Gap Ariel Group xalqaro neft-gaz kompaniyasi haqida bormoqda. Ma'lum bo'lishicha tomonlar o'rtasida og'zaki kelishuvga erishilgan. Kompaniya allaqachon Termizda jamoa uchun zamonaviy baza qurish borasida amaliy ishlarni boshlab yubordi. Ariel Group dekabr oyining oxirida Surxonni rasman qabul qilib oladi. Ma'lum bo'lishicha kompaniya rahbariyati O'zbekistonning janubida yangi grant jamoani tuzmoqchi. Buning uchun 2-3 yil talab qilinadi. Shu maqsadda kelasi yil Termizga ispaniyalik murabbiy olib kelinishi kutilmoqda. Xullas, Termiz klubi tez orada keskin kuchaytirilishi aytilmoqda. Aytgancha, yangi homiy to'g'risidagi gaplarni Surxon mutasaddilar ham rasman tasdiqladi. Voqealar rivojini esa kuzatamiz. Hozircha sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Bizdan uzoqlashmang. Ko'rishguncha salomat bo'ling.